Assalomu alaykum. Hammaga bugun biz sizlar bilan suyuq ovqat tayyorlaymiz. Uning uchun bizga kerak bo'ladi suyakli go'shtdan tayyorlayapman. Sizlar xohlasalaring oddiy lahm go'shtdan tayyorlashlaring mumkin yoki qiymali ham qilishlaring mumkin. Mol go'shti, qo'y go'shti farqi yo'q. Bitta piyozni kubik qilib to'g'rab olamiz va 3-4 zupchik chesnokni to'g'rab oldim, piyozga qo'shdim. Kartoshka bitta, katta bitta kichkina sabzi mana kubik qilib to'g'ralgan va qizil yashil bittadan bolgarskini kubik qilib to'g'rab oldim. Bitta pomidor, bu ham kubik to'g'ralgan. Bir osh qoshiq tomatli pasta, tuz va paprika. Endi chechevitsa solamiz 2 qoshiq. Mana perlovka solamiz, bu ham 2 qoshiq va garoh mana mamlaqa mana dishimni ko'rsatib o'taman. Mana shuni oldim men. Bu ham 2 qoshiqdan va bizga konserva kukuruz va konserva garoh kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib qozonimizga yog'imizni solamiz. 1 cho'mich yog' solaman. Men sal yog'liroq yaxshi ko'raman ichishni. O'shaning uchun sal yog'ni ko'proq solaman men. Mana. Birinchi bo'lib go'shtlarimizni yaxshilab qovurib va piyoz solamiz. Piyoz bilan go'shtni qip-qizil qilib birinchi qovurib olamiz. Mana go'shtimizni solib, yaxshilab qip-qizil qilib oldin go'shtni qovurib olamiz. Go'shtimiz tayyor bo'lgandan keyin piyoz bilan chesnokni solib, yana birga qovuramiz. Go'shtlar piyozlar qovurilguncha donlarimizni yuvib olamiz. Qarimiz qovurildi. Endi piyoz bilan chesnokni solaman va bu orada mana haligi ko'rsatgan donlarimizni yaxshilab yuvib, iliq suvga o'tib qo'yamiz. Mana piyoz bilan chesnokni soldim. Endi tuz bilan mikrovannaga solib, hammasini baravar qovuramiz. Piyozimiz kalsillar olguncha qovura olamiz. Tomatni pastani ham qovursa bo'ladi. Endi buni yaxshilab qovuramiz. Go'sht va piyozimiz 5-10 daqiqa qovurilgandan keyin sabzi, kartoshka va 2 xil bolgarskiy pomidorlarimizni solib yana qovuramiz. Suvi qolmaguncha yaxshilab qovurish kerak. Bizni kartoshkalarni solgandan keyin ham rosa ham yaxshilab qovurish kerak. Suvi umuman qolmaguncha qovurish kerak. Pomidorlarda ham suvi chiqadi. Ovqatni rangi ham mana shunga ham bog'liq bo'ladi. Ko'pchilik yaxshi qovurmasdan turib suv quyib yuboradi. Shunda ovqatni rangi oqishroq bo'lib, qiraroq bo'lib qoladi. Yaxshilab qovurish kerak. Suvi rosa ham chiqib tugagini men sizlarga ko'rsataman. Tugashini shunaqa bo'lganda suv qo'yasizlar. Mana yaxshi ovqatimiz qovuriladi. Suvi umuman qolmagan, faqat yog'da qovuriladi. Tayyor. Endi bunga suv quyamiz. To'ldirib. Yana suv quyaman. Mana suvni qozonga to'ldirib qo'ygandan keyin mana suv o'tib qolgan donlarimizni ham solib qo'yamiz qaynamasdan turib. Endi 1,5 soatcha qaynatamiz ovqatimizni yaxshilab. Suyuq ovqatimiz ham qaynab chiqdi. Endi ustidagi kupiklarini sekin-sekin olib tashlaymiz. Va o'sha aytganimdek 1-1,5 soat iloji bo'lsa qancha ko'p qaynasa shuncha yaxshi qaynatib pishirib olamiz. Mana ovqatimiz ham qaynayapti. Yarim soat qaynadi. Hali yana 1-1,5 soat qaynataman. Mana sekin pishadi bular. Ovqatni ham qattiq qaynatish kerak emas. Bir xilda qaynab turish kerak. Qattiq qaynab ketsa ham ovqatning rangi buziladi, oqarib. Taomimiz ham 2 soat qaynadi. Mana. Endi bunga 2 osh qoshiq zelenый garoh va 2 osh qoshiq konserva kukuruz solib, yana bitta yaxshilab aralashtiramizda 5 daqiqa qaynatib bo'ldi. Qaynatamiz, tayyor taomimiz. Mana o'sha suyaklaridan ajrab ham ketibdi go'shtlari. 2 soatda tayyor mana ovqatimiz. Tayyor bo'ldi. Juda ham mazali va vitaminlarga boy taom bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ringlar, ta'mi ham juda ham o'zgacha bo'ladi. Suyuq ovqatni yaxshi ko'radiganlarga juda ham yoqadi. Yoqimli ishtaha. Mana qanaqa bo'lib, yumshoq bo'lib pishadi, ezilib pishadi. 2-2,5 soat jami bo'lib qaynatdim men. Qiyma solsalaringiz ham bo'ladi. Yoqqan bo'lsa, albatta tayyorlab ko'ringlar. Yoqimli ishtaha.